Bor. Bor dedingiz-ku. Hammaga salom, jigarlar, cho'tam. Короче, Said Ahmad hozir oldimga keldi-de, mana B Energy'dan ichib ko'r jigar dedi. Bu O'zbekistonga yangi kirib kelayotgan ekan. To'ppa-to'g'ri, Moskvadan, Moskvadan kirib kelyapti. Moskvadan kirib kelayotgan ekan. Moskvadan. Qani bitta ichib ko'ramiz. Bismillah. Bismillah. Urishtirib To'g'risini yubordik. ayting. Xo'p. To'g'risini aytaman lekin, yoqmasa yoqmadi deyman. Bemalol. Bor. Voy. Bu bitta shunaqangi bitta energetikaga o'xshar ekan, undan ham zo'rroq ekan. Nima ta'mligi bu? Bu обычный originali. Klassik. Zo'r ekan lekin mazasi. Bu чистый вкус. Ha, yoqdi menga. Bitta ichib ko'ringlar. Maza, anu takrorlanmas mazalar bo'ladi, shunaqa ekan. Hayotim davomida o'zi energetikada ichmayman. Hozir 2 blok olib kelibdi. Bugundan boshlab poni energetikadaman. Faqat B Energy ichadi endi Abbos. Charchamanglar. Topolmay qolsam ko'chada Said Ahmad desam hal qilib bera olasizmi? Ana undan to'rtta kerak edi. Hozir olib oling mana buni olib keluvdi menga. Endi mazza qilib yangi yilni B Energy bilan kutib olamiz jigarlar. Go.